Rasmiy ravishda Neymar kutilmaganda milliarder bo'ldi. Endi esa pul borasida u Ronaldodan ham, Messidan ham o'tib ketdi. Hoziroq jonim futbolim kanaliga obuna bo'lib qo'ysangiz, albatta shunaqa yangiliklardan qolib ketmaysiz. Braziliyada yoshi katta bo'lgan va o'zini ma'lum qilishni istamagan biznesmen yaqin merosxo'ri bo'lmagani tufayli o'zi shaxsiy ravishda taniydigan Neymarga bor mulkini qoldirib ketmoqchi. Bu esa ochiq ma'lumotlarga ko'ra 980 million yevro pul. Bundan ko'p bo'lmasa, ajoyib, hech narsa qilmay turib tekis joyda milliarder bo'lish. Endi menda sizga bitta savolim paydo bo'ldi. Tasavvur qiling, siz dunyodagi eng boy kishisi va sizda bu pullarni qoldirib ketishga odamingiz yo'q. Shu holatda nima qilgan bo'lardingiz? Telefoningizga chiroyli futbol fonlarini yuklab olishni istasangiz, hoziroq bizni Telegram kanalimizga obuna bo'ling. Futbol esa milliy kola bilan mazaliroq. O'zimizni milliy ta'mimiz milliy kola.